Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kanalimizning ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib kelyapti turgan akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, barchangizga bugungi kun xayrli va barakotli o'tsin. Va xolosa bugungi akalar videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib turasizlar. Maxsus video bo'ladi. Va xolosa akalar sizlarga bo'g'oz qo'ylar chiroyli video обзор ini chiqarib berishga harakat qilamiz. Bugun va xolosa 2026-yil payshanba 15 yanvar. Va xolosa video съёмка mizni Namangan viloyati Namangan tumani Arzonchilar O'ptimchilar qishlog'i Tepaqo'rg'onga mana shu arzonchi Azamatjonni qo'rasidamiz. Oldingizmi aka? Bormisiz uka? Assalomu alaykum. Qo'ylarni bari narxini bor yeri bilan bitta qilib beraman bugun. Bitta bo'ladi, xudo Yeri xohlasa. bilan bor bitta qilib beraman narxini. Narxini yorib yuborasizmi bugun? Ya aytyapman, narxini bor yeri bilan bitta qilaman. Videoni boshladik a? Video boshla, qo'ylarni. Ketdik. Akalar, xudo xohlasa bo'g'oz so'ragan akalarimizga ozgina, sozgina variantlaridan xudo xohlasa soni 12 dona ekan a? Soni. Soni 12 dona yetuk yirik bo'g'ozlaridan akalar, xudo xohlasa. Quloqboshlarni ko'rib turibsizlar, chiroyli holatda. Mana shu qo'yniki o'ta yaqin ekan a? Hammasi yaqin. Hammasi yaqinda xohlasa akalar mana. Hammasi ham zo'r, mana qo'y ham zo'r ekan mana akalar. Yerini ko'rib Shuni turib. ham ko'rib qo'ying. Qarisi yo'qmi ish qilib? Qarisi Mana yo'q. oltitaga o'tyapti ekan. To'rtta. To'rttami? To'rt, to'rtta. Mana. Bu afg'onga o'xshaydi ekan a mana. Yoshovligini ikki tish, to'rt tish, olti tish dedingiz a? Sakkiz tishi bitta bor dedingiz a? Bitta bor. Mana akalar, Tishini ham yuzlarini ko'rib qo'ying. qaranglar mana. To'rtta. To'rtta. Qo'yib yuboringchi. Yuzboshlarini Yuzini qarang. qaranglar akalar. Xohlasa chiroyli holatda. Hop, buni bo'ylarini nechiga beramiz? 85. 80 plus. 80 plus. 80 plusga olishaversin. 85 ham bor bir. 85 ham bor, 80 plusga olaversin. Voqon bo'lakcha narsa ekan akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilgan obunachimizni bugun ishi bitadi, xudo xohlasa vaqt qaranglar. Zo'r holatda qo'yiladi. Yeb ichishlari sinovdan o'tgan aka. O'tgan emishlar. Voy, narxni sindirasizmi bugun? Narxi bor yer bilan bitta qilib beraman dedimmi? O'zingizga o'xshab chiqqansiz bugun, ha, xudo xohlasa. Narxni yo'lida qilib obunachilarga chiqarib berasiz. Akalar, kanalimiz yangi, rivojlanish uchun bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, yangi mehmonlar obuna bo'lib turasizlar. Otangga rahmat deb tursalar, xudo xohlasa sizlarga chiroyli video обзор qilishda akalar to'xtamaymiz. Qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi, xudo xohlasa. Hop, buni narxini nima deymiz, Azamat? Narxida hamma yo'q. Oxiri narxi nechi bo'ldi buni? Hop, akalar, xudo xohlasa qiziq joyiga yetib keldik. Mana qo'ylarni yuzlarini qaranglar. Hammasi tiniq holatdagi qo'ylar ekan akalar, xudo xohlasa zo'rlaridan kelibdi. Hop, Azamatjon, narxida buni uka. Narxi bor 6 millionga dan Ketaveradi. 6 milliondan o'tib beradigan joyingiz bor. Xudo xohlasa 6 million so'm deyishyapti, o'tib beradigan yerlari bor. Akalar, shaytida bittadan like bosmagan bo'lsangiz endi bosib turing. Xudo xohlasa narxini bor u yo'lida qilib tortishib chiqarib beramiz inshaalloh. Qo'ylar ham zo'r ekan akalar. Bunga 5 million 400 dan pul berishadi, oldi qochisi yo'q. Yo'q, bo'lmaydi aka undan. Qanchadan bo'ladi? Dangal dangal gapiring, 300 o'ylanmang. ming o'tib beraman, 57 dan olishadi. 300 mingni o'tib berasiz. 300 mingni o'tib beraman. 57 dan. 57 dan. 5 million 700 akalar, nima deysizlar? Kommentariyaga fikrlaringni qoldirib ketinglar akalar. Sizlar fikrlaring biz uchun qiziq akalar. Kommentariyaga xudo xohlasa sizlar fikrlaringni qoldirib ketsalaring. Azamatjon, qo'lni bering. Bismillahirrohmanirrohim. 5 million 500 mingdan pul berishadi. Доставка sini chiroyli qilib berasiz uka. Realni olishsa 5,5 million so'mdan Ketaveradi-ya. Доставка Toshkentgacha ketaveradi. Barakasini bersin akalar, xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. 5 million 500 ming so'mdan оптом iga 12 donasiga pul sanayman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Obuna bo'lib, Otangga rahmat deb turishadi mana shu bolaga, xudo xohlasa. Mana shu bolani beraman telefon qilishsa. Akalar yosh bo'lishiga qaramay mehnat qilib videoga chiqyapti akalar, xudo xohlasa mana shu bolani поддержка qilib turasizlar. 5,5 million so'mdan оптом iga ketaveradi. Tanlab olaman deysiz-chi? Tanlab olaman deyishsa 6 milliondan ozman o'tib beraman. 6 milliondan o'tib berasiz, xudo xohlasa. Telefon qilgan akalarimizni ishi bitadi. Xudo xohlasa akalar, biz video съёмка mizni yakunlaymiz. Bugunga xudo xohlasa bir partiya qo'y chiqdi ozgina, sozgina bo'g'oz variantlaridan. Akalar, kanalimizni yangi qo'llab-quvvatlab obuna bo'lib turasizlar. Xudo xohlasa поддержка qilib tursalaring, sizlarga chiroyli video обзор qilishda to'xtamaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.